Assalomu alaykum do'stlar, mana Rishtonni shahrida Tojikistonga o'tib ketadigan yo'limda qarasam, keramika Said keramika degan keramikachilarimiz bor ekan, mana shularni xonadoniga to'g'ri kelib qoldim. Mana hozir endi ana shu insonni xonadoniga kirib, ozgina bir sizlarni ham shu nimalar bilan qaranglar, mana aravani qildiringlar. Voy, mana atir gullarni hidi juda ajoyib chiqyapti, qoyil. Mana qaranglar. Lekin qoyil gap yo'q. Mana kirgandan sopol buyumlar sirasi boshlanadi. Qaranglar, qanaqangi ajoyib qilingan. Vay. Mana qaranglar do'stlar. Said keramikis. Mabodo Rishtonga yo'llaring tushib qolsa yoki keramika, mana qaranglar, portretlar ham chizmagan bo'lar ekan, chizilar ekan значит. Yo'llaring tushib qolsa bemalol Said Keramics kesalaring bo'ladi. Mana qaranglar, qoyil, qoyil maqom ekan lekin. Malatsi gap yo'q. Mana aylanasiga keramika. Ana haqiqiy bobolarimiz karvon yo'llari ham aks ettirilgan. Mana bu skameykani ham boplabdi, aravani qildiraganini. Qoyili. Mana qaranglar. Nihoyatda ajoyib, go'zal qilib qo'yibdi. Mana qaranglar buni. Said Ahmed. Said Ahmedov ekan. Said keramikis, Said Ahmedov familiyalari. Mana. Voy, haqiqatdan qoyil. Ota buvasidan keladigan sulola bu. Qaranglar, ajoyib qilib qo'yibdi. Lekin turistlar ko'p kelar ekan bu yerga. Mana bu yerda tayyorlanadigan joyi. Akalar kirsam bo'laveradimi? Mana bu bakallarni qaranglar, tayyorlanishini. Qoyil. Mana ish rejasi. Mana. Qoyil, qoyil. Assalomu alaykum. Hormaylar. Bitta nima qilas aka, nimalarni olib boryapti jarayonni? Pechka, elektropechka. Oson bo'ladi bunda. Mana u bular tayyor ab pishgan bular. Yo'q, bu narsa qo'yiladi, idish terib. Bunga qo'yiladi, ha, bu stoyka ab, ha, terib qo'yadi. Mana unga ham qotirib qo'yganmiz. Ha, iyi, ha. Tushunarli. Ha, bunga u joylayapsizlar hozir. Va alaykum assalom. Hormaylar, necha soat turadi bu? 7 soat, 8 soat mobaynida o'tib ketadi o'sha yo'l. Ha, bu laganmi? Xom, bu birinchi nimadan chiqqan? Laganda kanal gulbuta qo'yiladi. Ha, ha. Bu gulbutaga pechka tiqiladi. Ha. Pechkadan bunaqa oq holatda chiqadi, qorayib kirib oqarib chiqadi. Ha, pishsa oqaradimi? Ha. Kuyib oqaradi shakli. Ha. Oshganmi bu? Oshchava tovon. Kim yedi bunda oshdi? Raza katta yu. Kirsan bo'laveradi. Qoyil. Ya, xormang, usta aka. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Charchamayapsizmi? Nima yasayapsiz? Biz hozir bunaqa formadagi tarif. Likopchalarda, ha. Ha. Hozir shlifovka jarayoni, qirish jarayoni bo'lyapti. Ha, ishlov beryapsiz, yaltiratish. Mana bu holatda mana bu kontrakt chiqarib. Ha. Shuna holatga keltirdim. Ha, ey qoyil, qoyil. Hozir bu qurib qolgan, yetilgan paytda. Ha. Keyin bundan keyin yana ha, quruq holati bo'ladi, quruq holati. Mana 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 bunaqa. Ha, ha, mana bular bo'ladi. Ha. Ey qoyil. Mash. Xildan ortiq nima chiqadi? Mahsulot. 60 xildan ortiq, mana shu mana shu yerdan.
Mahsulot qo'lingizdan o'tadi. Ha. Bakallarni ham uyiz qilyapsiz-da, bakalchalarmi endi bu? Nima bu? Bakalda endi bu? Hozir bu bakalchalar. Ha. Bunlar bor. Ha. Avvalgi. Ya, qoy, qoy. Bo'pti, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Bu yoqdanmi endi tog'i? Individualniy repartiyo.